Nihoyat, do'stlar, bu ikkinchi qism. Totim bilan men ikkinchi qismi. Tez-tez chiqarib ketaman men. Bo'lmasam zerikarli. Bo'sh vaqtim bo'lsa, har kuni boya qilaman men. Video olaman. Buni sandiqqa qo'yib qo'yaylik. Yettita nihoyat, uchta nihoyat, 10 ta nihoyat va ikkalasi kerak emas. O'zimizda tashlaymiz. И o'laman a. Narsalarim o'zimga qaytmadi. Undan ko'ra o'zim настройка ga kirib, narsalarim o'ziga qaytishini bosib qo'ysam, o'zimga qaytadi nihoyat. Qani? Anaqa. Keep inventory qani? Keep inventory. Mana ekan. Mana. Onni bosdim va endi narsalarimiz o'zimizga qaytadi. Hozir ko'rasizlar. Men bularni qo'yib olay. Bitta, bitta, bitta ortib qoldi. Va buni pastga qo'yib qo'yamiz. Qo'yamiz va endi tosh qolsin sandig'imda. Keraksiz narsani olib ketamiz. Hammasi kerak hozircha. Nimamiz kerak emas? Nima kerak? O'zimizda otamiz. Boya narsani yig'ish kerak bo'lsa, tez rivojlanib ketishimiz kerak. Men o'zimizga qaytdi, ko'rdilaring. O'zimizga qaytdi. Va bu yerdan ehtiyot bo'lib o'tamiz. Tiqilib qoldim. Va endi biza kerakli narsalar olamiz. Va ekib o'stirib narsalar yig'amiz. Taxta kerak, bu ham, bu ham. Va ana uchta narsa keraksiz. To'xtanglar. Mana bu cho'p nima kerak? Va endi biza daraxtdan 16 ta, voy. Tushib ketsam. Mana busini olib boribman. Mana busini ham bunday qilib qo'yamiz. Va endi biza 16 ta daraxtni yig'amiz va 32 ta taxtami? Boyagini ham yig'amiz. Nima deydi? Cho'pni. Yig'il. Olin, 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 olin. Tez, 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 tez qilish kerak. Va endi biza daraxt izlashimiz kerak. Yana 8 ta boya kerak bizga. Daraxt kerak. Bu yerga ekib qo'yamiz dagim. Bular kovlaymiz. Tez tez kovlanaylik. Tez tez kovlab tashlaylik. Va ana oyman qaranglar, dahshat ekan. Tez tez kovlab kovlab chiqish kerak dagin. Ana bitta chiqdi yana. Bunisini esa bu yoqqa ekamiz. Bu yerga va bitta bu yerga bular olamiz. Bular kovlab chiqaylik. O'zimni o'zim mayonda yuryapmanmi? Ekdimku bunaqa narsalar. O'simlik, adashmasam, yo'q, o'simlik emas. Yeydigan, yeyishga meva. Soat nechi? 11 bo'pti. Va endi biza bular o'stiramiz dagin. To'xtang. Cheksiz daraxt o'sdimi desam, yo'q, cheksiz emas ekan. Buni ham 5 ta ortib qoldi, buni ham. Ana. Va endi biza buni ham olamiz. Kovlab olamiz. 10 ta bo'ldi, 16 ta kerak. Nihoyat 13 ta. Vah, Dizvonchini olib ketishimiz kerak. O'sha totemchani boya qilsak, g'alati qanaqandir yer paydo bo'ladi bizada. Nihoyat 16 ta yig'ildi. Nihoyat 19 ta. 16 tadan o'tib ketibdi-ku. Mana buni ham kovlab yuboramiz. Dagin qolgan 24 ta ekan. 16 tasidan o'tash kerak. 16 ta ortsa, nihoyat 16 ta bo'lib buni olamiz. Endi 32 ta cho'p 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 cho'p. 32 ta cho'pni yig'ishimiz kerak va bu sandiqdagi cho'p olamiz. Oldik, 15 ta bo'ldi va davom etamiz. 15 ta, 19 ta, 23 ta, 27 ta, 31 ta, 32 tadan nihoyat oshdi. Endi biza omadli paytimiz keldi. Yana bitta tatimcha. Vau. Endi yangilik bo'larmikin? 58 ta. Mana g'alati vorliqcha paydo bo'ldi do'stlar va obunachilar. Nihoyat omadli paytimiz keldi. Endi nima bu? Bu server, bu Voidning albatta bir bo'ladi. Bu hamma bu Islands, bu joy albatta bir bola deyapti. Bu nimada bo'lmagan deb. Albatta yo'q, seni qutqarmaydi. Grow brown fair bir bolalar deyapti. Friendship. G'alati maxluqlar ham paydo bo'ladi, g'alati. Nima deyapti? Vah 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 vah, og'riyapti. O'lamanmi? Nima? Nima men vah. Wow. Xo'jang qaranglar. Mazaga ikkalasin qaranglar. Buni olib qo'yamiz. Pastga qumni qo'yib boya qilamiz. Ha do'stlar, bu videomiz ham tugadi. Agar yoqqan bo'lsa, qani ko'rsat o'zimni. 15-kun bo'ldi nihoyat. 15-kun bo'ldi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lamiz. Yuhu!